Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va mehmonlari. Sizlar bilan yana kun masalasi video rubrikamizda ko'rishib turganimdan xursandman. 3-qism video darslik. Ushbu video darslikda biz navbatdagi 3 ta masalani yechimini ko'rib chiqamiz. 9-masala. Demak, bu masalaning shartiga binoan bizda 4 ta noma'lum nukleotidli DNK molekulalari bo'lgan. Va mana shu DNKlarning biridan sintezlangan oqsil tarkibida 99 ta peptid bog' bo'lgan. Mana shu 4 ta DNKdagi barcha nukleotidlar oqsil sinteziga javobgar bo'lgan DNKdan 4.3 marta ko'p bo'lgan. Demak, biz masalada har bir DNKdagi nukleotidlar sonini topib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, bizda sintezlangan oqsil molekulasida 99 ta peptid bog' bor deyilyapti. Bu 4 ta DNKning faqatgina biridan sintezlangan. Biz lekin bu yerda qaysidan sintezlanganligini bilmaymiz. 1-chi DNKdanmi, 2-mi yo 3-mi yo 4-chi DNKdan sintezlanganligini bilmaymiz. Biz lekin o'sha oqsil tarkibida 99 ta peptid bog' borligini masala sharti orqali bilamiz. Agar 99 ta peptid bog' bo'lsa, oqsil 100 ta aminokislotadan tashkil topgan bo'ladi. Bu aminokislotani sinteziga javobgar bo'lgan informatsion RNA tarkibida esa 300 ta nukleotid bo'lgan. DNK tarkibida esa 600 nukleotid bo'lgan. Ya'ni demak, mana shu 4 ta DNKmizdan qaysi biridadir 600 nukleotid bo'lgan. Bu bizga qorong'u. Aynan qaysi DNK? 1-mi yoki 2-chi yoki 4-chi ekanligi bizga noaniq hozircha. Lekin masala shartida aytilyaptiki, mana shu 4 ta DNKdagi umumiy nukleotidlarning yig'indisi mana shu 600 dan, ya'ni oqsil sinteziga javobgar bo'lgan DNKdagi nukleotidlardan, ya'ni 600 dan 4.3 marta ko'p bo'lgan. Demak, 4 ta DNKda umumiy nukleotidlar 2580 ta bo'lgan. Ya'ni 4 ta DNKdagi mana shu 600 dan 4.3 marta ko'pligi bu masala shartida aytilyapti. Demak, bizda 4 ta DNKmiz bor. Masala shartida 2-chi DNK qolgan barcha DNKlarga nisbatan solishtirilgan. Shuning uchun biz 2-chi DNK nukleotidlarini noma'lum son, ya'ni x bilan belgilaymiz. 1-chi DNK 2-chi DNKdan 1.2 marta ko'p ekan. Ya'ni 2-chi DNK ko'p 1-chi DNK nisbatan. 3-chi DNKdan esa 0.8 marta ko'p ekan. 4-chi DNKdan 2 marta ko'p bo'lgan. Demak, 2-chi DNK nukleotidlar soni. Ya'ni qisqartiradigan bo'lsa, quyidagi ko'rinishga ega bo'lgan DNKdagi nukleotidlar soni, ya'ni 1-chi DNK 0.83x, 2-chi DNK x qilib belgiladik. 1-chi DNK, 3-chi DNK 1.125x, 4-chi DNK 0.15x dan iborat bo'lgan. Mana shu 4 ta DNKdagi umumiy nukleotidlarning yig'indisi esa 2580 ta bo'lgan. Ya'ni biz hamma DNKdagi nukleotidlarning yig'indisini hisobladik. Tenglamamizni ishlaydigan bo'lsak, tenglama bizda x 720 chiqadi. Demak, x sifatida biz 2-chi DNKni belgilagan edik, tarkibida 720 ta nukleotid bor ekan. 1-chi DNKda esa 0.183, ya'ni 600 ta nukleotid bo'ladi. 3-chi DNK tarkibida esa 900 ta nukleotid bo'lgan, 4-chi DNK tarkibida 360 ta nukleotid bo'lgan. Demak, bizda oqsil besingizga javobgar bo'lgan DNK bu 600 ta nukleotiddan iborat bo'lgan 1-chi DNK ekan. Xo'p. Masala shartida aytilyaptiki, 4-chi DNK molekulasidagi fosfodiefir bog'lar sonini so'ralmoqda. 4-chi DNKda 360 nukleotid bor. Fosfodiefir bog'lar soni esa 358 ta bo'ladi. Ya'ni 2 ni ayirib qo'yish bilan topamiz. 10-masala. Demak, bu masala shartida aytilmoqda, bizdagi DNK molekulasida 2700 ta vodorod bog'i bo'lgan. Va mana shu vodorod bog'larining nisbati, ya'ni adenin timin orasidagi vodorod bog'lar guanin sitozin orasidagi bog'dan 1.5 marta ko'pligi aytilmoqda. Va ma'lum bir mutatsiya natijasida DNKdagi nukleotidlarning 20% yo'qolgan, ya'ni mutatsiya hisobiga. Mutatsiyaga uchragan DNKdan sintezlangan oqsillarga nisbatan topishimiz kerak. Xo'p. Demak, biz
guanin sitozin orasidagi vodorod bog'lar sonini bilmaganimiz uchun x noma'lum son bilan belgiladik. Adenin timin orasidagi vodorod bog'larini 1.5x bilan belgilaymiz. Chunki masala shartida aytilmoqda, adenin timin orasidagi vodorod bog'lar guanin sitozin orasidagi bog'dan 1.5 marta ko'p. Ya'ni guanin sitozin soni x bo'lsa, vodorod bog'i adenin timinning vodorod bog'i esa 1.5x bo'ladi. Chunki 1.5 marta ko'p bo'lganligi uchun. Umumiy 2700 vodorod bog'i bor. Mana guanin sitozin orasidagini biz x qilib belgiladik, adenin timin orasidagi vodorod bog'i 1.5x. Umumiy 2700 vodorod bog'i bor. X bizda 1080 chiqdi. Demak, guanin sitozin orasida 1080 ta vodorod bog'i bo'lgan. Ya'ni x bilan belgilagan edik. Adenin timin orasida undan 1.5 marta ko'p 1620 ta vodorod bog'i bo'lgan. Nukleotidlar sonini topish uchun esa biz guanin sitozin sonini 3 ga bo'lamiz. Adenin timin sonini esa 2 ga bo'lamiz, ya'ni vodorod bog'ini. Demak, guanin soni 360 ta bo'lgan, sitozin ham 360 ta, adenin 840 ta, timin ham 840 ta bo'lgan. Umumiy nukleotidlar 2340 ta bo'lgan. Lekin bu DNKdagi nukleotidlarning 20% yo'qolgan. Ya'ni mutatsiya natijasida qolgan esa 80%. Demak, DNK tarkibida 80%, ya'ni 1872 ta nukleotid qolgan. Xo'p, demak, DNKda umumiy 1872 ta nukleotid bo'lsa, bu degani har bir zanjirda 936 ta nukleotid bor. Bu DNKning bir zanjirga mos RNK hosil bo'ladi. Unda ham 936 nukleotid bo'ladi. RNKdan sintezlangan oqsil tarkibida esa 312 ta aminokislota bo'lgan. Demak, oqsil tarkibida 312 ta aminokislota bo'lgan ekan. 11-masala. Bu masala shartiga binoan aytilmoqdaki, 4800 molekulyar og'irlikka ega bo'lgan oqsilni sintezlash uchun informatsion RNKning ma'lum bir qismi ishtirok etmagan, ma'lum qismi ishtirok etgan bo'lsa, biz DNKdagi nukleotidlarning sonini topishimiz kerak. Bizdagi masala shartida oqsilning og'irligi berilmoqda. Biz bundan oqsildagi aminokislotalar sonini topib olamiz. Buning uchun oqsilning og'irligini 120 ga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Chunki har bir aminokislota qoldig'ining massasi 120 ga teng bo'lganligi uchun, agar biz 4800 ni 120 ga bo'lganimizda 40 kelib chiqdi. Demak, oqsil tarkibida 40 ta aminokislota bo'lgan. Mana shu oqsil sintezga javobgar bo'lgan RNK tarkibida esa 120 ta nukleotid bo'lgan. Chunki bir ta aminokislotani RNK tarkibida 3 ta nukleotid kodlaydi. Lekin bu RNKdagi 120 ta nukleotid umumiy nukleotidning 75% tashkil etgan. Chunki masalan shartida aytilmoqdaki, oqsil biosintezida RNKning faqatgina 75% ishtirok etgan, 25% ishtirok etmaganligi masalan shartida aytilmoqda. Biz RNKdagi umumiy nukleotidlarni topib olamiz. Shunda topadigan bo'lsak, oddiy proporsiya orqali informatsion RNK tarkibida 160 nukleotid borligi ma'lum bo'ladi. Demak, bu 160 nukleotidning 120 tasi oqsil biosintezda ishtirok etgan bo'lsa, 40 tasi oqsil biosintezda ishtirok etmagan. Demak, informatsion RNK tarkibida umumiy 160 nukleotid bo'lgan. Shunga mos DNKning har bir zanjirida 160 tadan nukleotid bo'ladi. Umumiy hisobda DNKda 320 ta nukleotid bo'lgan ekan. Masala mana shunday tartibda ishlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Agar mana shunday video darsliklarimiz sizga yoqayotgan bo'lsa, qo'llab-quvvatlash uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Nasib bo'lsa, bunday video darsliklarimiz yana ham davomli seriyada chiqadi. Xayr, ko'rishguncha, sog' salomat bo'ling.